Hamma joyda 99 ming sotilayotgan bir paytda bizni Delishop obunachilari uchun atigi 79 ming so'mda mana shunaqa o'gichalar olib kelib qo'yganmiz. Qarang, qanaqa chiroyli, скромный, ipchali, вообще asalcha turadi. Ichlari ham mexligina, mana mazza qilib kiysangiz bo'ladi. Размер lar bor. Bularimizni narxi sizlar uchun 79 ming so'm. Buni shartlari shunchaki bizni Delishopga obuna bo'lgan bo'lishingiz kerak bo'ladi. Lekin o'tgan safar mana undan biz обзор qildik. Buni boshqacha цвет idan kelibdi. Mana bu toshlisi bo'lsa, mana bunaqa toshsiz variantlardan kelgan. Louis Vuittonnikidan qarang, qanaqa chiroyli. Ichlari ham mexligini, orqasini xohlasangiz bosib kiysangiz bo'ladi, xohlasangiz bunaqa qilib kiysangiz ham bo'ladi. Bulardan размер lar bor. Undan tashqari mana bunaqa qalin сапог cha, mana bu o'gichani boshqacha varianti kelgan mana. Po'shnaligi, mana ichlari qalingina. Ichini ko'rsating, mexini mana. Ichi mexli bo'ladi. Bularimiz ikki xil rangda kelgan, qorasida kelgan, lekin bunaqa qaymoq rangchasida kelgan mana. Bularimizni ham narxi 79 ming so'm. Bemalol qishda etik o'rnida kiysangiz bo'ladi. Taglari balandgina, toyib ketmaydi oyog'ingiz, mana qor ushlab qoladi. Bularimiz narxi 79 ming so'm. Buni shartlari shunchaki bizni Delishopga obuna bo'lgan bo'lishingiz kerak bo'ldi. Manzilimiz Jizzax shahar, Media Park, ikkinchi этаж. Shunday biza chap qo'lga yurganingizda to'rtinchi magazin yokida pastdagi nomerlarga aloqaga chiqsangiz, kerakli ma'lumotlarni berishadi yokida личка ga yozsangiz, доставка xizmat xizmatlari ham mavjud.